Gapir. Gapir dedim senga. Abdurayimov, o'zingga o'zing muammo orttirasan bola. Oxirgi marta so'rayapman. Smartfon qanaqa ishlaydi? Har kuni biz mana shu narsalarni ishlatamiz. Ammo hamma ham uni qanday ishlashini bilmaydi. Nega qanaqasiga mana displeyga bossak birdaniga o'yin boshlanib ketadi. Yana bir marta bossak kamera suratga olishni boshlaydi. Mana shu temir qutining ichida qanday jarayonlar ro'y beradi? Xos hammasini tushuntirib berganini harakat qilaman. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Faris, Farizi Bosila. Bugun bola. Senga kimyoni so'rayman. Check. Demak, birma-bir smartfonga tegishli bo'lgan har bir bo'limning nima uchunligini va nimaga javob berishini sodda va qisqa qilib tushuntirib ketaman. Keyin esa sensorlik displey qanaqa ishlashini, protsessor qanaqa ishlashini chuqurroq sizlarga tushuntirib bera olishim uchun alohida yana videolarni chiqaramiz. Mayli, endi telefonni ichiga o'tish uchun sayohatimizni telefonni bosadigan barmoqdan boshlab, keyin esa ichiga o'tib ketamiz. Xullas, sensorlik displey. Sensorlik displeyni tagida elektrodlardan iborat bo'lgan qafas va izolyator bor. Yuzaki qilib tushuntiradigan bo'lsam, ana o'sha qafaslar elektr maydonini tashkil qilishadi. Va agarda siz bu tok o'tkazadigan materialni, masalan, barmoqni ana shu ekranga tek qissangiz, elektr maydon o'zgaradi. Natijada o'sha o'zgargan joydan signal protsessorga ketadi va ana o'sha barmoq bilan tegilgan joy ishga tushib ketadi birdaniga. Boshqacha namuna sifatida odamni tanasini keltirsak bo'ladi. Masalan, agarda tanangizga olov tegsa, sizning miyangizga darrov signal boradi va siz og'riqni sezasiz. Endi agarda mana shu sensorlik displeyni shundoq olib tashlasak, tagida ona platani ko'ramiz. Ona platani ustida barcha detallar, protsessor, har xil modullar joylashgan bo'ladi. Va ana shu ona platasi yordamida barcha shu detallar bir-biri bilan o'zaro aloqada bo'la oladi va gaplasha oladi, ishlay oladi xullas bir-biri bilan. Tasavvur qilingki, ona platasi bu ona tili va u detallarga o'zaro bir tilda gaplashgani imkon beradi. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Аня хасая. Kompyuterda ham masalan xuddi shu gap, faqat ona platasi ko'proq bo'ladi va uni ustida sal ko'proq detallar joylashgan bo'ladi. Endi ana shu ona platasining ustidagi eng muhim va asosiy detal bu protsessordir. Va u nima vazifaga ega? Nimalar qiladi? Telefondagi barcha vazifalarni amalga oshirish bu protsessorning mas'uliyatidir. Xuddi odamning miyasi kabi. Masalan, miya orqali biz tanamizni qimirlatamiz yoki masalan bu masalalarni fikrlash orqali yechamiz. Protsessor mana kerakli tugma bosilgan paytida butun telefonni ishlaydigan tartibga solib qo'yadi va displeyni qayerga bosishingizdan chiqib kelib kerakli vazifani bajarishni boshlaydi. Va protsessorning ichida qancha ko'p yadrolar bo'lsa, u bir paytning ichida shuncha ko'p vazifalarni bajarib qotib qolmaydi. Bu juda ham yuzaki va sodda tushuntirish, aytganimdek, protsessor haqida bitta alohida video chiqarish kerak bo'ladi ham. Aytgancha, protsessorlarning kuchi haqida gapiradigan bo'lsak, hozirgi kunda eng kuchli protsessorlardan biri bu Snapdragon 8 Plus Gen 1. Top 3ta eng kuchli protsessorlarning ro'yxatiga kiradi. U masalan, yaqindagina chiqqan va bugungi videomizning homiysi Xiaomi 12T Pro ichida o'rnatilgan. Man o'yinlarni masalan bemalol yuqori sozlamalarda o'ynagani imkon beradi. Masalan, mana PUBG ni o'ynadi. Umuman qotmasdan juda ham yaxshi o'ynalyapti yuqori sozlamalarda. Asosiy kamerasi esa 200 megapiksel. 200 va kuchli protsessor deb ana shu kameraga olingan rasmlar juda ham sifatli chiqib kelyapti. Ayniqsa taxminan 6 million atrofidagi bo'lgan narxini inobatga olsak, rostdan ham sifatli. Frontal kamerasi esa 20 megapiksel. Uni ham mana namunasi sizlarga. Undan tashqari esa ekrani AMOLED bo'lib turib 120 Hz yangilanish tizimiga ega. Xullas 120 Hz'lik AMOLED display, undan tashqari esa juda ham kuchli protsessor, buning hammasi juda ham ko'p quvvatni talab qiladi. Ko'p quvvatni talab qilgani uchun bu yerda 5000 mAh'lik batareya qo'yilgan va undan tashqari qutisining ichidan 120 Wattlik tez quvvatlagich chiqadi. Ya'ni 10-15 daqiqa ichida bemalol kerakli darajagacha quvvatlab tashlaysiz telefoningizni. Xullas, oldin ham ko'rsatganman sizlarga bu modelni, endigina chiqqandi. Hozirgi kunda Mi telefonlarning orasida eng zo'ri mana shu. Haqiqatan ham. O'tgan telefonlarga qaraganda yaxshigina yangilatishdi va rivojlantirishdi Mi telefonlarni.
Ha, aytgancha, Xiaomi Uzbekistan Instagram sahifasida ular ko'pincha har xil konkurslarni o'tkazishadi va sovg'alarni berishadi odamlarga. Shuning uchun, agarda konkurslarda ishtirok etmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida Xiaomi Uzbekistan Instagram sahifasiga oboradigan havolani qoldirib ketganmiz. O'tib, bemalol ishtirok etinglar va har xil sovg'alarni yutib oling. Faqat o'zimizga konkurs o'tkazavermiz-ku, to'g'rimi? Boshqa joylarda ham yutib turinglar bu narsani. Ha, aytgancha, mikrofon o'zgarib qolganiga ahamiyat berdinglarmi? Pismiq tichrazam kelib o'g'irlab ketdi mikrofonimizni boshqa joyga. Mana mana bunda yozaman. Umid qilamanki, butun hozir yozayotgan videoyimizni yaxshi ovoz bilan chiqib keladi. Bo'lmasa, hammasini azamga to'nkiyman. Endi davom etsak. Agarda protsessor bu telefonning miyasi bo'lsa, uning xotirasi haqida ham alohida gapirib o'tish kerak. Xotira ikki turga bo'linadi: doimiy va operativ. Operativ xotira ba'zida 4, 8, 12 GB bo'ladi. Uncha katta emas, chunki uning ichida mana aynan hozir bajarilayotgan ishning ma'lumotlari saqlanib turadi. Vazifa bajarilib bo'lgandan keyin ma'lumotlar o'chib ketadi. Masalan, siz ovqat yeyotgan paytingizda ham miyangizni qoshiqni qanaqa ushlash kerak, ovqatni qanaqa chaynash kerak, uni qanaqa yutish kerak, shu kabi vazifa va ma'lumotlar bilan to'ldirasiz. Ovqatni yeb bo'lishingiz bilan darrov bu ma'lumotlardan va vazifalardan miyangizni bo'shatib olasiz. Ya'ni bu narsalar haqida o'ylamay qo'yasiz. Butun kun qoshiqni qanaqa ushlash kerak deb o'ylab yurmaysiz-ku, to'g'rimi? Ana operativ xotira ham xuddi shunday ishlaydi. Faqat vazifa bajarilayotganda to'ladi, keyin bo'shatilib ketadi. Doimiy xotira esa doim saqlanib turadigan ma'lumotlar uchun kerak. Rasm, video, musiqa va boshqa fayllar. Mana masalan, biz ham do'stlarimizni yoki yaqinlarimizni qanday ko'rinishini doim eslab turamiz-ku. Bu ham doimiy xotiraga kiradi. Ammo shu narsani bilingki, agarda telefonni xotirasini to'ldirib qo'ysangiz, ya'ni agarda telefonni xotirasi fayllar bilan bitib ketsa, musor bilan bitib ketsa, telefon qotishni boshlaydi. Nega? Chunki xuddi odam tanasi va tomirlari kabi telefonga ham joy kerak. Ya'ni mana masalan, odamning tanasida va tomirlarida qon yurishi uchun joy kerak-ku. Agarda odam semirib ketsa va tomirlari bitib ketsa, ana shu qon yurishmay qoladi. Telefonda ham xuddi shunaqa. Agarda xotira to'lib ketsa, telefonning ichidagi jarayonlar u yoqqa bu yoqqa yura olmaydi. Va xuddi qon yurishmagani uchun odam infarkt bo'lganday, telefon ham qotib qolishni boshlaydi. Ba'zi bir paytlarda o'chib qolishi ham mumkin. Shuning uchun shaxsiy tavsiyam, xotirani doim taxminan 40% ni bo'sh tuting. 10 minta bir xil rasmni olib tashlab, hammasini saqlab o'tirish shart emas. Keraklarini qoldiringlar, kerak emaslarini o'chirib tashlang. Xullas, ana shu xotiraning ichida saqlangan ma'lumot bitlar, ya'ni 1 va 0 lar ko'rinishida saqlanib turadi va kerak bo'lganda xotira ana shu ma'lumotni protsessorga yuboradi. Protsessor esa ularni biz taniydigan, ya'ni bizga taniqli bo'lgan jism yoki elementlar ko'rinishiga olib keltirib, displeyga chiqarib beradi. Xo'sh, endi protsessor bu telefonning miyasi bo'lsa, batareya bu protsessorning yuragidir. Hech qanaqa hisob-kitob uchun javob bermaydi, faqatgina energiya, ya'ni jon bilan ta'minlab turadi. Bu yerda oson hammasi. Batareyani qancha ko'p qiynasangiz, u shuncha tez charchab qoladi, xuddi yurakka o'xshab. Masalan, batareyani qancha ko'p haligi tez quvvatlagich orqali quvvatlasangiz, u shuncha tez charchaydi. Qancha ko'p energetik ichsangiz, yurak ham shuncha tez o'tirib qoladi. Aytgancha, batareyani qanday ishlash haqida bitta alohida video chiqargandim, uni mana bu yerga bosib ko'rsangiz bo'ladi. Endi telefonning ko'zi, kamera haqida gaplashadigan bo'lsak, kameraning asosiy detali bu matritsa. Matritsa linzaning orqasida joylashgan bo'ladi. Ushbu matritsa rangli piksellardan iborat bo'lib, linza orqali nimani ko'rsa, ana shu narsani eslab tasvirlab qolgani harakat qiladi shu piksellar yordamida va eslab qolgan ma'lumotni darrov protsessorga yuboradi. Protsessor esa berilgan ma'lumotni yig'ib, siz taniydigan ko'rinishda keyin displeyga chiqarib beradi. Aytgancha, kamerani qanday ishlash haqida ham alohida video chiqarganmiz, uni ham mana mana yoqqa bosib ko'rsanglar bo'ladi. Shunaqa gaplar, texnoshpazlar. Qisqa ekskurs. Bu juda katta va chuqur mavzu, shuning uchun har bir detalni hali alohida ko'rib chiqamiz. Mana masalan, batareya qanaqa ishlashi, kamera qanaqa ishlashi haqida video chiqarib bo'lganmiz. Undan tashqari esa Bluetooth qanaqa ishlashi haqida ham video chiqarib bo'lganmiz. Buni bosib ko'rsanglar bo'ladi, yana bostiryapman ancha mana yoqqa. Endi izohlarda yozinglar. Yoritilmagan detallardan qaysi birini birinchi bo'lib qanaqa ishlash haqida video qilaylik.
o'ylashimcha albatta protsessor tanlagan bo'lasizlar, lekin kim biladi, balki boshqa detallarni tanlab qo'yarsizlar. Hamma izohlarni o'qiyman, shuning uchun yozinglar, keyin esa men bu narsani qaror qilib video chiqaraman. Xo'sh, siz esa Texnoplov kanalida edingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar, bizni rivojlanishimizga yordam beringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr. Backstage. Так, теперь чуть быстрее, чтобы интернет... Подними ложку. Иди. Есть? Угу.